Bolalar endi bizga o'xshab paxta termaydi. Eshmatov, sen 38 so'm 15 tiyin ishlading. Toshmatov, sen 18 so'm 30 tiyin. O'qituvchi bir-bir familiyamizni o'qib, qancha haq olishimiz kerakligini aytadi. Bizga 3 oylik sog'inch firoqlarimiz, 3 oylik azob-uqubatlarimiz uchun beriladigan arzimagan chaqa muhim emas edi. Aslida o'sha paytlari bizga to'langan haq arziydigan yoki arzimaydigan pul ekanligining ham farqiga bormaganmiz. Biz va nihoyat 3 oylik tanaffusdan so'ng maktabga qaytganimizdan xursand edik. Yo'q, yozgi ta'tildagi 3 oy emas, bu paxta terimi davridagi 3 oylik uzilish edi. Har doim kuzning mana shunday bir qadar yomg'irli va izg'irin kunlarida maktab davrim esimga tushadi. Mana shu paytlari paxta dalalarida yurganlarimizni o'ylayman. Hozir eslasam, bolalik, o'smirlik xotiralaridek tuyuladi. Ammo o'sha lahzalarni his qiladigan bo'lsam, har kuni kir etaklarni va loy etik kalishlarni sudrab, paxta dalalarida paxta izlab kezganlarimiz, kun sanaganlarimiz azob bo'lgan ekan. O'shanda kamida 3 oyga ketardik. Undan tashqari yoz oylarida chopqa, uzumga, keyin esa paxta terimiga. Podbor paxtaning eng oxirgi chiqindidan iborat mavsumi. Podbordan yasagan oq emas jigarrang xirmonlarimiz to'q qadar bo'lardiki, uyga ketishimiz tezlashmasdi. Uyni shu qadar sog'inganimizdan uyga borsak, qanday shirinliklar pishirishni, qaysi ovqatlarni sog'inganimizni hangoma qilardik. U kunlar ertakka o'xshaydi. Bu nafaqat maktab o'quvchilari, hatto talabalar uchun ham joriy qilingan qonun edi. Yaqin-yaqingacha. Nihoyat 2017-yildan O'zbekistonda majburiy mehnat va bolalar mehnatiga butkul barham berildi. Buni xalqaro ekspertlar ham tasdiqlashdi. Ma'lumot uchun xalqaro koalitsiya tomonidan o'zbek paxtasiga nisbatan boykot bekor qilingani rasman e'lon qilindi. Necha yildan buyon amal qilgan boykot mamlakatimizda 2021-yilgi paxta terimi mavsumida bolalar mehnati va majburiy mehnatga yo'l qo'yilmagani munosabati bilan bekor qilindi. Paxtaga o'quvchilar, talabalar yoki boshqa korxona yu tashkilotlar xodimlari majbur chiqarilmasa-da rejalar bajarlar ekan-ku. Xo'sh, bugungi kundagi terimchilar kimlar? Ular paxta to'qimachilik klasterlari va fermer xo'jaliklari ishchilari, mahalliy aholi va mavsumiy ishchilar, boshqa hududlardan jalb qilingan terimchilar. Ular orasida bolalar yo'q. 18 yoshdan oshgan muqim ish bilan band bo'lmagan, vaqtincha ishsiz jismoniy shaxslar belgilangan haq evazigagina ishlashadi. Bo'lar ekan-ku, yo'l yorug'ini topsa. Ko'ngildagidek haq berib, odamlarni o'z xohishi bilan ishlashga jalb qilsa. Bugungi kunda internet va ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzulardan biri bo'lgan majburiy mehnatning oldini olishga qanday erishildi? Avvalo, mazkur yo'nalishda xalqaro mehnat tashkiloti bilan faol hamkorlik yo'lga qo'yildi. Ushbu tashkilotning jami 14 ta. Shundan 8 ta asosiy konvensiyasi, shuningdek, bolalar mehnati va majburiy mehnatga qarshi kurashishga doir konvensiya ratifikatsiya qilindi. Birgina xalqaro mehnat tashkilotining majburiy mehnat to'g'risidagi 29-chi sonli konvensiyasi 2014-yilda tasdiqlangan qo'shimcha bayonnomasining 2-chi moddasida a'zo davlatlar tomonidan bajarilishi lozim bo'lgan ikkita eng muhim chora-tadbirlar belgilangan, ya'ni zaif hamda himoyaga muhtoj aholi qismini majburiy mehnat qurbonlariga aylanishni oldini olish maqsadida tushunchalar berish, ish beruvchilarni majburiy mehnat ishtirokchilari bo'lmasligining ham oldini olish.
bolalar mehnati va majburiy mehnatga yo'l qo'yilmasligiga erishishimizda javobgarlik normalarining qat'iyligi ham muhim rol o'ynaydi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 7-moddasiga binoan majburiy mehnat, ya'ni biror bir jazoni qo'llash bilan tahdid qilish orqali shu jumladan mehnat intizomini saqlash vositasi tariqasida ish bajarishga majburlash taqiqlanadi. Voyaga yetmagan shaxs mehnatidan uning salomatligi, xavfsizligiga yoki axloq-odobiga ziyon yetkazishi mumkin bo'lgan ishlarda foydalanish, mehnatga ma'muriy tarzda majburlash ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 51-moddasi bilan ma'muriy hamda jinoyat kodeksining 148-moddasi bilan jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Ha, shunday qonuniy hujjatlar orqali erishildi bu g'alabaga, ushbu dorilamon kunlarga. Majburiy mehnatga barham berilgani oqibatida esa yer o'z egalariga qaytarildi. Endi avvalgidek mehnatni dehqon bolalar qilib huzurini boshqalar ko'ra olmaydi. Yerning egasi jon jahdi bilan ishlab huzurini ham o'zi ko'radi va shu bilan birga ehtiyojmand aholini mavsumiy ish bilan ta'minlaydi. Mehnatga yarasha haq to'lay oladi. Bu qo'shimcha daromad degani, muhimi hech kim tazyiq ostida majburan ishlatilmaydi. Ishlagan ham, ishlatgan ham rag'bat va huzur halovat ostida mehnatining orqasidan rohat ko'radi. Negadir kuzning izg'irinli, biroz quyoshli, yomg'irli kunlarida paxta dalalari yodimga tushadi. Garchi chanoqlarda paxta qolmasida qo'llarimiz tilinib, ko'sak archiganlarimiz, shudring ingan xol paxtalarni sovqatgan barmoqlarimizni kuhlagancha sitib olganlarimiz yodimga tushadi. Qulog'imga o'qituvchimning ovozi chalinadi. Sen paxta terimida yaxshi qatnasha olmaganing, ko'p kasal bo'lib paxtani yaxshi tera olmaganliging uchun 13 so'm qarz bo'lding. Qiziq. Bizning paxta dalalarda o'tgan o'quvchilik davrlarimiz, bolaligi paxta dalalarda o'tgan ajdodlarimiz uchun o'sha davr, sanoqsiz kuzlarning qancha qarzi qoldi ekan-a?